Assalomu alaykum, hurmatli pakapak tomoshabinlari, siz bilan yana men Umid Gafurov va bizning navbatdagi videomiz hozir unpacking yoki pakapak emas. Hozir videoni sarlavhasidan bilib turganingiz kabi battle uyushtiramiz. Oxirgi videomiz Samsung Galaxy A50 va A30 smartfonlari haqida edi va izohlarda ko'pchilik ushbu smartfonlarni Redmi Note 7 bilan tenglashtirishni, taqqoslashni iltimos qilishdi va biz bu bilan cheklanmadik. Hamda 3-chi smartfonni ham qo'shdik. Bu Huawei P Smart 2019. To'g'ri, bu sal arzonroq smartfon va ko'rsatkichlar jihatdan sal bularga tenglasha olmaydi, ammo dizayn jihatdan bu smartfonlar bir-biriga juda ham o'xshash va hozir biz ularni taqqoslaymiz, ular orasida jang uyushtiramiz va turli ko'rsatkichlarini baholaymiz. Baholash jarayoni qanday bo'ladi? Uchala smartfonni turli xil kategoriyalarda 3, 2, 1 ball bilan baholaymiz. Ya'ni eng zo'r smartfon, masalan, eng zo'r kamerali smartfon 3 ball oladi, o'rtachasi 2 ball va eng sifati pastda 1 ball. Va oxirida bizda g'olibimiz eng ko'p ball yig'gan smartfon deb topiladi. Bu albatta bizning shaxsiy fikrimiz, ammo men maksimal darajada obyektiv bo'lishga harakat qilaman. Qani, boshladik. Bizning birinchi toifamiz bu dizayn, ya'ni har bir ta smartfonni dizayni bo'yicha taqqoslaymiz, baholaymiz. Albatta, siz bu smartfonlar bilan tanishsiz, har bir ta haqida alohida video olganmiz. Har bir video uchun ssilkalar, ya'ni havolalar va keling baholashni boshlaymiz. Uchala smartfon ham bir-biriga juda ham o'xshash. Old tomonidan bittagina kamera uchun qo'yilgan qosh, orqa tomonlardan ikkitadan kamera, albatta Samsung Galaxy A50 da 3 ta kamera, ammo ko'rinish jihatdan bular bir-biriga o'xshash. Ammo bu yerda g'olib Redmi ni deb aytish mumkin, chunki unda shishadan qilingan orqasi va old tomoni ham albatta shishadan qilingan. Faqatgina yon tomonlari plastik. Ammo qolgan 2 ta smartfonda barcha tomonlar plastikdan qilingan va bu agar ko'p ishlatganingizda smartfonni qirilishlariga olib keladi. Bu juda ham yomon. Qolaversa arzon. Ya'ni shisha hozir premiumroq segmentga tegishli va boshqa jihatlardan bu smartfonlar hammasi bir xil. Albatta, Samsung orqa tomonda skaner yo'qligi bilan ajralib turadi. Uni skaneri ekran ostiga joylashgan. Samsungga ham birinchi o'rni berish mumkin edi, ammo albatta shisha yaxshiligi uchun Redmi 3 ball oladi, Samsung 2 ball va bizning Huawei'miz 1 ball oladi. Demak, Redmi 3 ball, Samsung 2 ball, hamda Huawei 1 ball. Agar siz bunga qo'shilmasangiz, izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Endigina biz smartfonlarning displeylariga, shuning uchun ham biz ofisimizga kirib oldik, chunki ko'chada uncha yaxshi ko'rinmadi va sezib turganingizdek, bizda eng yorqin displey Samsungda o'rnatilgan, chunki mana ranglardan ham, ya'ni yorug'likdan ham ko'rinib turibdi. Samsungdagi display Super AMOLED Full HD Plus, bularda esa IPS, bularda ham Full HD Plus. Shuning uchun Samsung 3 ball olyapti, Huawei 2 ball va Redmi 7 u ham 2 ball, chunki bulardagi displeylar deyarli bir xil. Qaysi bir 3-chi o'rinni olarkan deb bahslashib o'tirmaymiz, ikkalariga ham 2 balldan beramiz. Keyingi toifamiz bizda xarakteristiki, ya'ni ko'rsatkichlar, ya'ni smartfonlarning ichak chavoqlari. Bu ikkala smartfon 4 GB operativ xotira hamda 64 GB doimiy xotira bilan keladi, hamda 6 GB versiyalari ham bor ikkala smartfonda ham. Va bu Huawei 3 GB operativ xotira va 32 GB doimiy xotira bilan keladi. Shu yerning o'zida bu ikkala smartfonga 2 balldan beramiz, chunki ular orasida g'olib yo'q. Huawei esa 1 ball oladi, chunki quvvati jihatdan sal kamtarroq smartfon. Endi esa protsessorlarga keladigan bo'lsak, Samsungda protsessor Exynos 9610, Huawei'da Kirin 710, hamda Redmi Note 7'da Snapdragon 660. Bular orasida qaysi biri zo'rroq degan savol tug'iladi. Albatta, Kirin sal xaparoq. Samsungda hamda Redmi'da yaxshiroq protsessorlar o'rnatilgan. Qaysi biri yaxshiroq deyish qiyin, ammo AnTuTu'ga qarasak, AnTuTu natijalarga ko'ra Samsung
147267 ball to'plagan bo'lsa, Redmi 135541 ball to'playapti. Demak, Samsungniki yaxshiroq agar bu raqamlarga ishonsak. Hamda Huawei 124462 ball va bu natijalarga ishonib o'tirmasdan, albatta bizning sevimli speed testimizni o'tkazamiz. Lekin 3ta smartfonda birdaniga speed test sal qiyinroq bo'ladi. Shunga kulmaysizlar, 3ta barmoqni ishlatishga harakat qilaman. Shuni Huawei'ni olgan paytim o'ylamabman. Odatda 2ta smartfon bilan speed test qilinadi. Endi mayli. Bu ham bir challenge. Va hozir ko'ramiz, qani qaysi biri tezroq ishlar ekan. Natijalarini ko'rdingiz. Eng sekin ishlaydigan bu albatta Huawei, chunki undagi protsessor sal sekinroq ishlaydi. Samsung hamda Redmi smartfonlari juda ham tez ishlayapti. Bir-biriga taqqoslaganda ba'zi bir programmalar, ya'ni ba'zi bir ilovalar Redmi da, ba'zi birlari Samsung da tezroq ochilgani uchun ikkalasiga ham 2 balldan beramiz, ammo menga ko'proq Snapdragon yoqadi. Redmi ga qo'shimcha ball berardim-u, lekin biz obyektiv baho berishimiz kerak. Shuning uchun 2 ball, 2 ball, 1 ball. Endigi navbat bu smartfonlarning kameralariga, ya'ni bu kameralar qanday foto va video olishlarini hozir sinaymiz. Ya'ni biz turli xil sharoitlarda rasmlarni olib ko'rdik va ularga o'zi baho berishga harakat qilamiz. Bu testda smartfondagi kameralar soniga e'tibor bermaymiz, chunki 3ta kamera, 2ta kamera eng asosiysi sifatli rasm va video. Xo'sh, birinchi rasmimizda lolalarni rasmga oldik va 3ta smartfon 3 xil rasm oldi. Mana masalan, Samsungdagi rasm sal hayotga yaqinroq, ya'ni ranglar mana Redmi'dagi rasm yashil rang sal bo'yatilgan, ya'ni ko'proq to'q rangga o'xshayapti va Huawei'da bu rasm sal qoramtir, ya'ni kontrast kuchaygan. Ammo agar yaqinlashtirib qarasak, detallarga ko'proq e'tibor Huawei'ning kamerasida berilgan, chunki mana Samsungda hamda Redmi'da sal konturlari yuvilib ketgan. Va eng yaxshi ko'rsatkich bu yerda mana Huawei smartfonida, lekin Samsungning kamerasi ham juda ham yaxshi. Xullas 48 megapiksel bu hech narsa emas. 48 megapiksel bu shunchaki marketing, shu haqida men sizga aytgandim. Ammo uchala rasm ham juda ham chiroyli. Endi navbat makro rasmga. Qani makro rejimda qaysi smartfon yaxshiroq ishlagan? Mana Samsungning rasmi juda ham chiroyli chiqqan rasm. Orqa fon yuvilgan, fokus lolaning o'ziga tushgan. Redmi'dagi rasm, Redmi'da ham juda ham yaxshi chiqqan rasm. Ya'ni lolaning konturlari juda ham aniq belgilangan va Huawei'da olingan rasm tam yaxshi. Bu yerda aniq bir liderni ayta olmayman, lekin yorqinroq ranglar Redmi'da. Menimcha Redmi'ning natijasi yaxshiroq, ammo detallarga e'tibor bersangiz, Samsung hamda Huawei yaxshiroq natijani ko'rsatyapti. Redmi'dagi rasmlar detallari sal yuvilgan yana. Samsungni va Huawei'ni maqtasa arziydi. Xo'sh, mana Samsungning natijasi. Osmon rangini ko'rishingiz mumkin. Endi Redmi'ning natijasi osmon rangi sal boshqacha tusda. Huawei'ning natijasi sal Samsungga yaqinroq. Endi selfie, ya'ni portrait modga o'tamiz. Samsung meni va Akmal akaning yuzlarini aniq belgilagan. Rasm sifati juda ham yaxshi. Endi navbat Redmi'ga. Redmi'da ham xuddi shu natija. Ranglar albatta sal boshqacharoq. Menimcha Samsungning natijasi yaxshiroq. Ikkalasini agar solishtirsak, Huawei'da ko'chada portrait modda olmagan ekanmiz, shunga hozir oldik.
va mana natijalarini ko'rishingiz mumkin, juda ham yomon. Akmalakaning qo'llarini kesib tashlagan, to'g'ri aniqlay olmagan va rasm juda ham yomon chiqqan. Menimcha Samsung hamda Redmi juda ham yaxshi sifatli olgan, albatta kamchiliklari bor bir ikkita. Xullas, portret rejimida Samsung hamda Redmi smartfonlari yaxshi ishlagan. Endi navbat videoga. Bu Samsung. Stabilizatsiyasi qanaqa bo'ladi? Bu Redmi. Ko'rib turganingizdek, Redmi da stabilizatsiyasi uncha yaxshi emas, hamda quyoshni videoga olgan paytingiz avtomatik tarzda kontrastni o'zgartirishga harakat qilyapti kamera, hamda bu juda ham yomon ta'sir qilyapti. Endi Huawei ning videosini ko'ramiz. Huawei'dagi video ham uncha yaxshi emas, chunki avtofokus yomon ishlayapti va stabilizatsiyasi ham juda yaxshi emas. Video jihatdan albatta eng yaxshi kamera Samsung'da bo'lib chiqdi. Agar xulosa qiladigan bo'lsak, video va foto jihatdan Samsung menimcha g'olib. Stabilizatsiya jihatdan, rasm jihatdan, portret rejimi jihatdan hamda qo'shimcha tarzdagi wide, ya'ni keng qamrovli linzasi borligi uchun Samsung 3 ball, Redmi 2 ball, hamda Huawei 1 ball olyapti. Endi smartfonlarning batareykasi, ya'ni akkumulyatoriga keladigan bo'lsak, Redmi va Samsungda 4000 mAh batareyka o'rnatilgan bo'lsa, Huawei'da 3400 mAh batareyka, shuning uchun bu ikkala smartfonga 2 ball, Huawei'ga 1 ball beramiz. Ishlash jihatdan uchala smartfon ham bir kunga to'liq yetadi, ammo baribir 4000 mAh 3400 mAh'dan yaxshiroq. Shuning uchun 2 2 1. Menimcha eng asosiy joylarini aytib o'tdim, lekin har bir smartfonda qo'shimcha tarzda qanaqadir qulayliklar bor. Hozir mana shu qulayliklar uchun qo'shimcha ballar beramiz. Masalan, Redmi da yoki ikkita SIM karta ishlatish mumkin. Yoki bitta SIM karta va bitta flash karta ishlatish mumkin. Huawei'da ham xuddi shu. Ammo Samsung'da birdaniga ikkita SIM karta va flash karta ishlatish mumkin. Bu juda ham qulay. Chunki ba'zilarimizda ikkita SIM karta birdaniga kerak bo'lib qolishi mumkin va ikkita SIM kartani birdaniga ishlatish uchun flash kartani olishga to'g'ri kelyapti. Va mana bu yechim juda ham zo'r. Shuning uchun Samsung'ga qo'shimcha ravishda 1 ball beramiz. Endi bu ikkala smartfonda USB Type-C, bu Huawei'da micro USB o'rnatilgani uchun bu ikkala smartfonga 1 balldan beramiz, Huawei'ga ball yo'q. Chunki bunda ham USB Type-C qilsa bo'lardi. 2019-yil Huawei P Smart 2019 nomi aytib turibdi-yu, USB micro. Yana bitta qo'shimchamiz bor. Hozir masalan rasmlarni kompyuterga tashlashim uchun Huawei hamda Samsungda qanaqadir programmani yuklashimga to'g'ri keldi. Bu juda ham noqulay. Samsung hamda Huawei uchun bu yaxshi emas, chunki qo'shimcha tarzda nimadir yuklash kerak. Redmi oddiy shu USB da ulaganimda fleshka sifatida ochildi hamda tez rasmlarni ko'chirib oldim. Albatta bu Mac haqida gap ketyapti. Windowsga menimcha muammosiz ulanadi hammasi. Men hozir Mac haqida gapiryapman. Bu qo'shimcha qulaylik. Shuning uchun Redmi ga qo'shimcha ravishda 1 ball berilyapti va bu menimcha obyektiv baho. Endi bu uchala smartfonning barmoq izlari skanerining tezligini tekshiramiz. Demak, birdaniga bosaman. Menimcha Redmi tezroq. Endi Samsung bilan solishtiramiz. Samsungda orqasida skaner yo'q. Samsung ekran ostida joylashgan, shuning uchun sal boshqacha bo'ladi. Bu sekinroq, tushunarli, chunki ekran ostida joylashgan va eng tez Xiaomi. Keling, endi 3-chi o'rin kim ekan, buni aniqlaymiz.
ya'ni Samsung smartfoni tezlik jihatdan 3-o'rinda. 3-o'rin, 2-o'rin, 1-o'rin. 3 ball, 2 ball, 1 ball. Redmi smartfonida infraqizil port borligi uchun bu smartfonga yana 1 ball qo'shimcha ravishda hadya qilamiz. Demak, infraqizil port. Boshqa smartfonlarda bu port yo'q. Va oxirida eng muhim ko'rsatkich bu smartfonlarning narxlari. Bizdagi eng arzon smartfon bu Huawei 1 million 700 ming atrofida. Bu yana eng arzon smartfon. Redmi 2 million 28 ming hamda Samsung 2 million 210 ming. Bu eng qimmat smartfon. Shuning uchun Samsung 1 ball oladi, Redmi 2 ball oladi, Huawei 3 ball oladi chunki eng arzon smartfon. Umumiy natijalarni aytishdan oldin biz Radius Mobile do'koniga katta rahmat aytamiz chunki 3ta smartfonni bepul berishning o'zi katta gap va natijalar bizning g'olibimiz Redmi Note 7 bu 1-o'rinni egalladi ballar natijasi bo'yicha. 2-o'rin Samsung Galaxy A50 juda ham yaxshi smartfon bu ham va 3-o'rin albatta Huawei P Smart 2019. Albatta bizning baholarimiz barchasi nisbiy, bu mening shaxsiy fikrim. Sizning e'tiboringiz va ajratgan vaqtingiz uchun katta rahmat. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, albatta like bosing, yoqmagan bo'lsa mayli dislike bosing. Keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini ham izohlarda qoldiring. Shu bilan bizning videomiz tugadi. Ishlaringizga omad. Ko'rishguncha. Paka-paka.